Musichalar faqat O'zbekistonda bo'ladi. Chet ellarda boramiz, bunaqa ovozlar eshitmaymiz. Baribir yoqimli ovozi ular. Musicha. Go'zal qushlar. Mana shuncha gul bor, ekib tashlash kerak bular. Bularni eksak yana ochiladi bular ham. Yana bulardek xuddi. Qaranglar qanday chiroyli bugun. Mana. Piyoz, chesnoy ekib qo'yaman. Ozgina ozgina. Foydasi bor baribir. Yashillik baribir odamni bir ruhiyatini ko'taradi. Bir insonga huzur bag'ishlaydi. Daraxtlar mana barg chiqarib chiroyli bo'ladi hali, Xudo xohlasa. Mana bularni tutlarni kesdim. Uni kichkinagina hovlimiz. Yaxshi-yaxshi daraxtlardan olib kelib ekish kerak. Bu yerda bizni sharoitimizda Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani tut daraxt, gilos, bodom yaxshi o'sadi. Tut daraxtlar yaxshi o'sadi. Qadimdan ham shu tut daraxtlar ko'p ekilgan.